Assalomu alaykum. Toshkent davlat tibbiyot universitetining haftalik yangiliklar dayjesti. Bugun dasturimizda Toshkent davlat tibbiyot universitetida O'zbekiston plastik rekonstruksiya va estetik jarrohlar jamiyatining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tadbirda sohaning yetakchi mutaxassislari, tajribali jarrohlar, ilmiy xodimlar hamda tibbiyot oliygohlari professor-o'qituvchilari ishtirok etishdi. Yig'ilish davomida zamonaviy plastik va rekonstruktiv jarrohlik usullari, estetik jarrohlikdagi innovatsion texnologiyalar, murakkab klinik holatlar tahlili, yosh mutaxassislar tayyorlash masalalari keng muhokama qilindi. Shuningdek, ishtirokchilar tomonidan ilmiy ma'ruzalar, klinik holatlar taqdimotlari hamda o'zaro tajriba almashish sessiyalari tashkil etildi. Toshkent davlat tibbiyot universitetiga Rossiyadagi sog'liqni saqlashni tashkil etish va boshqarish oliy maktabi rektori, tibbiyot fanlari doktori Gusel Alimbekova tashrif buyurdi. Nufuzli mehmonni universitet rektori professor Shuhrat Boymurodov kutib oldi. Tashrif doirasida tomonlar o'rtasida ikki tomonlama hamkorlik masalalari muhokama qilinib, istiqboldagi qo'shma loyihalar yuzasidan fikrlar almashildi. Uchrashuv yakunida hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan memorandum imzolandi. Talabalar turar joylarida Navro'z sayllari bo'lib o'tdi. Tadbir universitet rektori Shuhrat Boymurodovning ochilish so'zi bilan boshlandi. Sayl davomida milliy taomlar ko'rgazmasi, an'anaviy o'yinlar, kuy-qo'shiqlar, folklor chiqishlari hamda talabalarning ijodiy namoyishlari tashkil etildi. Mazkur bayram talaba-yoshlar qalbida milliy qadriyatlarga hurmat va birlik tuyg'ularini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Toshkent davlat tibbiyot universiteti rektori professor Shuhrat Boymurodov boshchiligida universitet professor-o'qituvchilari hamda xodimlari davlatimiz rahbari tashabbusi bilan barpo etilgan Islom sivilizatsiya markaziga tashrif buyurdi. Tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad boy milliy va ma'naviy merosimizni chuqur o'rganish, islom sivilizatsiyasining jahon ilm-fan rivojiga qo'shgan beqiyos hissasini keng targ'ib etish. Shuningdek, talaba-yoshlar ongida tarixiy xotira, milliy qadriyatlar va ajdodlar merosiga hurmat tuyg'ularini yanada mustahkamlashdan iboratdir. Toshkent davlat tibbiyot universitetida navbatdagi ilmiy kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda universitetning ilmiy va o'quv faoliyati tahlil qilinib, professor-o'qituvchilarning ilmiy izlanishlari hamda innovatsion loyihalari muhokama etildi. Ta'lim sifatini oshirish, zamonaviy yondashuvlarni joriy etish va talabalar tayyorgarligini kuchaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, bir guruh professor-o'qituvchilarga professor va dotsent ilmiy unvonlari topshirildi hamda ta'lim jarayonini yanada takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab olindi. Toshkent davlat tibbiyot universitetida innovatsion raqamli yechimlar joriy etilmoqda. Bugungi kunda universitetning 3 ta kampusida xodimlar davomatini nazorat qilish uchun FaceID tizimi yo'lga qo'yildi. Ish vaqti real vaqt rejimida monitoring qilinmoqda. Bu esa mehnat intizomi va boshqaruv samaradorligini oshirmoqda. Talabalar uchun esa Unitest tizimi ishga tushirilib, ular mobil telefoni orqali test topshirish, elektron navbat olish va natijalarni onlayn kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Shuningdek, Tizmu mobil ilovasi orqali kunlik baholar va test natijalari doimiy nazorat qilinmoqda. Universitetda tashkil etilgan situatsion markaz esa barcha jarayonlarni yagona platformada boshqarib, xavfsizlik, davomat va o'quvchilarni to'liq nazorat qilish imkonini bermoqda. Mazkur raqamli yechimlar ta'lim jarayonini yanada shaffof, qulay va samarali tashkil etishda xizmat qilmoqda. Litseyda zamonaviy ta'lim muhiti yaratildi. Laboratoriyalar va zamonaviy kutubxona faoliyati yo'lga qo'yildi. Toshkent davlat tibbiyot universiteti tasarrufidagi 2-sonli akademik litseyda ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan zamonaviy infratuzilma obyektlari o'z faoliyatini boshladi. Yangi tashkil etilgan biologiya laboratoriyaxonasi eng so'nggi rusumdagi xalqaro va milliy olimpiadalarga ixtisoslashtirilgan zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan to'liq ta'minlandi. Mazkur sharoitlar o'quvchilarning ilmiy salohiyatini oshirish va amaliy ko'nikmalarni mustahkamlashga xizmat qiladi. Shuningdek, kimyo laboratoriyaxonasi ham to'liq yangilanib, o'quvchilar uchun nazariy bilimlarni amaliyot bilan uyg'unlashtirish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari, litsey kutubxonasi zamonaviy talablar asosida qayta jihozlanib, o'quvchilarga qulay va innovatsion bilim olish muhiti yaratildi. Mazkur yangilanishlar Toshkent davlat tibbiyot universiteti rektori professor Shuhrat Boymurodov tomonidan ko'zdan kechirildi. Rektor yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishib, ularning yoshlar ta'lim-tarbiyasidagi ahamiyatini alohida ta'kidladi. Rektor va yoshlar uchrashuvi, iqtidorli o'quvchilar taqdirlandi. Toshkent davlat tibbiyot universiteti tasarrufidagi 2-sonli akademik litseyda rektor va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida universitet rektori professor Shuhrat Boymurodov litsey o'quvchilari bilan ochiq va samimiy muloqot olib bordi. Yoshlarning ta'lim jarayoni, ilmiy izlanishlari, kelajak rejalari hamda tashabbuslari muhokama qilindi. Tadbir yakunida turli fanlar bo'yicha xalqaro va respublika olimpiadalarida yuqori natijalarga erishgan iqtidorli o'quvchilar munosib taqdirlandi. Mazkur uchrashuv yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning intellektual salohiyatini rivojlantirish hamda ilm-fanga bo'lgan qiziqishni yanada oshirishga xizmat qiladi. Hafta davomidagi eng so'nggi yangilik va xabarlar mana shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting.